Demek barchaga assalomu alaykum azizlar. Milliy telekanalida Comedy Plus ko'rsatuv efirida azizlar. Kelgan mehmonlarimiz bilan sekin-astalik bilan tanishtira olsak bo'ladi. Keling, birinchi bo'lib tosh davridagi san'atkorlardan boshlaymiz. Hurmatli tomoshabinlar, birinchi mehmonimiz ustoz san'atkor desak ham bo'ladi. Ancha bizdan ko'p ko'ynini yirtib qo'yganlar. Botir aka Imomxo'jayev azizlar. Rahmat, assalomu alaykum. Comedy Plus ko'rsatuvining muxlislari, ijodkorlari, ukalarimiz, juda ko'p yaqinlarni, qadrdonlarni, ijodkorlarni ko'rib xursand bo'ldik. Taklif uchun rahmat. Sog' bo'linglar, omad tilaymiz. Endi sizlarning maqsadingizlar baribir yurtdoshlarimizga yaxshi kayfiyat ulashish. Shuning uchun ko'rsatuvingizga omad. Men muxlisman, oldingi sonlardan ham ko'rdim. Gap so'z yo'q, malatsiz, zo'r. Rahmat kattakon. Botir aka, bu qiziqchilikdan hozircha sal chetga chiqib turibsiz, a? Ijod qaynayapti. Nafaqat televideniyada, balkim TikTokda ham paydo bo'lib qoldim. Yomon bo'libdimmi? Yo'q, bitta rolik qo'yuvdim, 1.5 million prosmotr bo'lib qoldi bir kunda, ishon. Hozir endi TikToker bo'lmoqchisiz endi? Yo'q. Hozir blogger, TikToker, blogger, Viner hamma bo'yapti-yu. Yo, biz o'sha eski Botirxon, o'sha eski Botirxon. O'zimizning ishimiz yaxshi. Botir aka, oxirgi so'zim. Hoziroq TikTokga o'chiring. Nimaga? O'chiring, sizga yarashmaydi. Yo'q. Menga yarashdi emas, men o'zimga yarashadigan narsa qo'ydim. O'zim ijod narsalarimni qo'yaman, men masalan, men yo'q, unaqa qiluvlar yo'q. Ani challenge qilmayapsiz? Yo'q, challenge biz bu joyni topdik, biz bu yerda dabdala qildik, qiluvlar yo'q. TikTokerlarga yoki blogerlarga hech qarshiligimiz yo'q bizani. Albatta hammasi hazil. Oxir gapim, baba o'chiring. Ovozingizni o'chiring demoqchisiz-da? Xo'p, tushundim. Bildiraz, qarsakilar, Botir aka Imomxo'jayev. Keyingi san'atkorimiz Shohruz Abadiya. Hozir hayron bo'ldingiz. Nimaga? Bilasizmi, biz yoshlik paytimizda anaqa bo'lardan, Nokia telefonlar bo'lardan, ikport bo'lardi, Bluetooth bo'lardi, unda o'tkizib. Hamma esda bormi? Orqadagilar vobshe nima o'tkizib yurgan paytimizda o'sha internet hali unaqa darajada rivojlanmagan. Ha, ikportni o'ylab topgan odamda bilan. Ha, o'zini qo'shig'ini tanitish uchun birinchi ikportni yaratganingiz. Ha, oxirgi payt ijod qilmayapsiz, menimcha. Yo, ijod qilyapmiz. San'atkor akalarimiz, san'atkor do'stlarimizga ham qo'shiq yozyapmiz. Sotgan odamlaringiz hit bo'yaptimi ish qilib? Yo'q, hit chiqyaptimi? Yo, bo'yapti. Mana ustozimiz Tohir akam Sodiqovga qildik. Qo'shiq yozasiz mualliflik. Shohruh reperga qilganmiz. O'yizdan bir ijod qiling. Ko'rinib turing shunaqa. Mana hozir orqadagilar umuman sizni hozir eslasha olmadi. Yo'q. Men taniyman bu yigitni. Shohruh adabiyot. Ha, adabiyot. Shohruz adabiya. Abadiyat. Ha, abadiyat. Abadiy mangi umr. Abadiy bittasi tuganmas boylik. Ha, xullas. Botir aka, Shohruz deb qo'ying. Shohruz. Ukam, men hurmat qilaman bu ijodkor. Qo'shiq aytmayotganlar uchun. Tohir Sodiqovga, Shohruh reperga. Qarang, qanaqa odamlarga yozgan. Qanaqa odamlar? Ularning fikusi bor-u. Uncha-muncha bastakor bilan masalan. Mana shunaqa ijodkorlarni ko'taringlar, sizlar kulavermanglar yigitlar. Keling, ko'taramiz. Qo'llab-quvvatlab. Ko'tara olmaysizlar. Xalq ko'tara olmayapti-yu. Yo, lekin bitta qarsak chalib qo'yinglar. Maladiz. Bizda keyingi yosh san'atkor O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti talabasi bo'ldi. Urg'u berib o'tamiz. Oliy ma'lumot. Oliy ma'lumotli. Seriallarda, kinolarda chiqqan. Demak, Gulruh Zokirova. Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz avvalambor. Rahmat kattakon. Xushof bo'linglar. Demak, oxirgi serialingizni men ko'rdim. O'zi qaysi serial edi u? Oxirgi men ko'rganim Mahobxorat edi. Ha, o'tta chiqqanmisiz? Oxirgisi hali chiqmadi. Hali chiqmadi u. Chiqmasin. Ssenariy o'qiysizmisiz? Albatta. Ha, o'qishni bilasizmi? Albatta. O'qimasdan Endi shu ssenariyni o'qishni boshlabsizlar, tushunishni ham o'rganinglar. Demak, Gulruh Zokirova ham yosh aktrisa, omad ijodlariga parvoz tilab qolamiz. Xush kelibsiz, xush kelibsiz. Navbatni hozir biz Jasur Dostonov, Eldor Xo'ja Qurbonov va Javohir Jamilovlarni Guldiroz qarsaklaringiz sadosi ortida kutib olamiz. Marhamat. Demak, mana shunaqangi yuqori kayfiyatda davom ettiramiz. Hozirgi sahna ko'rinish uylanish firmasi. Marhamat, tomosha qiling. Zinni ochma, o'tmay qo'yib yuboringni. Ha? Men sizga aytdim, ada, uylanmayman. Hali yosh bo'lsam. Mana bu yoshligingni qoptimi? Turishingni qara, 40 ga kirgansan. Ey, sen tengilarning ikkita bolasi bor.
Tagida mashinasi bor, uyi bor, biznesi bor, seni nimang bor? Mana bu qorinni qarar. Tiqi. Bu yog'in tiqsa u yog' chiqadi. O'tirman, yotib o'tirgan. Mana aka. Assalomu alaykum. Er, xotin, qo'shho'kiz uylanish firmasi xush kelibsizlar. Xo'sh, muammo nima? Mana bu go'rsoqtani uylantirish kerak. Bizga qizlaringdan bo'lsa ko'rsat. Bor, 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 bor. Qani? Chotkilar bor. Mana bu 18 yashar. Mana bu 19 yashar. Mana bu shoshma-shoshar. Mana bu bashar. O'g'il bola nima qilyapti? Uzr. Bu bola haligi. Mahvash, parivash, kibatkar. Malakkar, shuvarkar. O'shanga o'xshagan-a? Xo'sh, may qara. Tuzukroq variantingiz bo'lsa ko'rsat. Zo'rlari bor, zo'rlari bor. Mana bu 20 ga to'lgan. Mana bu uji to'lgan. Mana bular bu bo'lgan. Mana bu oshpas, mana bu somsapas. Mana bu tajipas, mana bu ispas. Men bormi? Bir o'qiganidan bormi? Ye, bor, bor, bor. Qani? Mana bu kontraktda o'qiydi. Mana bu budjetda o'qiydi. Mana bu onlayn o'qiydi. Mana majburan o'qiydi. Mana bu medik, mana bu pet institut o'qiydi. Ay, qara. Bo'ladigan gapdan gapir. Tuzukroq bir pichoqqa ilashadi, ilashadigan bormi? Zo'rlari bor. Zo'rlari mashinaga. Mana buni ikkita bolasi bor, eri bor. Mana buni ikkita bolasi bor, eri yo'q. Mana buni ikkita bolasi bor, eri bor, o'zi yo'q. E, qo'y joyiga. Kallang bormi sani? Eri bor deydimi? Eri borni pishiraymanmi men? Nima qilasiz? Ey, o'g'lingizga yoqsa erini ham rozi qilamiz. Bu bola tochni mahvash, parivash, kibatkar. Malakkar, shuvarkar, hamin ro. O'shanaqamsan? Yo'q, unaqa emasman. Menga qara. Mana bu rasmlaring yoqmadi. O'g'limga jivoyi bormi? Shunday ko'rsin, sevib qolsin. 6 sekund, 6 sekund. Qani, tur. Mafrom. Uy, labi. O, mana. Kim bu? Bu Azamat sekretar. Ha. Men bo'laman. Yoqmadi. Bo'lmaydi. Ha. Menga qara. Tuzukroqni ko'rsat. Ha, bu bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q. Yo'q, bo'lmaydi, bu sekretar. Nomzodlarni chaqirdingmi? Bo'ldi, hozir 1 minut. Ha, ha. Bilasan, o'g'lim dili nozikda. Zo'ri bor. Aniqmi? Zo'r, chot. Yoqadi, ha? Iyagingiz pastga tushib ketadi. Tushsin bir. Nima degani? Farqi yo'q degani bu. Ha. Men aytay qolganini. Aytmoqchi endi, umuman ish qilmasalar, 24 soat faqat yotib dam olsalar, Dubayga borsa, Turkiyaga borsa, Antaliyaga borsa, faqat dam olsa, tagida mashinasi bo'lsa, kiyimlarini dodalarini kiysa, mana atirlari, mana hozir burnim hid bilmayapti, lekin atirlarni ham dahshatlarini sepsa, xullas bunga nima kerak? Menga o'xshagan odam kerak, men kerak, ya'ni pul kerak, gaplash, gaplash. Xo'sh, nima deysiz? Rozimisiz? Yoshlar nechida ekan? Yoshingiz nechida? 65 ta ot kuchi bor. Hali yosh ekanlar-ku. Mayli, roziman. Pardon. Mardon. Men ismim Mardon. Dada. Bu qizga men uylanishim kerak-ku. Menga yoqdi bu qiz. O'zingni o'chir, hali yoshsan. Endi 40 ga kirding. Ya, undan ko'ra fotoapparat tor. Hozir Dubayga ketamiz, siyomka qilasan. Pardon. Lekin Sarvinozda yigiti bor. Endi cholni bor. Uylanaman, uylanaman deyman, shu odammi deb uylanaman buyurman. Lekin sen o'zing ham g'irt. Mahvash, parivash, kibatkar. Malakkar, shuvarkar. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ya, qora yaxshimisiz? Sog'lom yaxshimisiz? Charchi yaxshi kelinglarmi? Charchim o'tiribsiz. Dubaydan kelyapsiz? Ras, ras. Yo'q, aeroportdan kelyapman. Nima kelyapsiz aeroportdan? Ismingiz bormi? Yo, istimam yo'q. Prosta tan bilmayapman xolos. Ozgina xidan bilmayapman. Yo, lekin soppa-sog'man. Ahrana kim kirgizdi? Ahrana deyapsanmi, nima deyapsan? Qo'riqchi, qo'riqchi. Qo'riqchi abet qilyapti. Do'stim bo'ladi. Abetingni qilaver bolajon. Ha, tog'a, tog'a. Ey, Mustafa bo'lma. Tog'a. Davay, tog'a.
Joy yo'q ekan, mayli, shu yerda turamiz. Ey, stop, ko'rsatuv ketdi, kim bilar? Bular biz shinavandalar bo'ladi. Mabodo bular qarshi chopmasa, bular qarshi chop turadi. Tog'a, tog'a davay. Tog'a, tog'a. Stavkamiz baland o'zi bizlar. Stavka baland ko'tarilgan. Shoshmay tur. Oldan qistir-qistir bo'lsin, tushun bo'lsin. Mana shuncha odam kelib. Sizning guruhingiz oti nima? Bizning guruhda nomi Eski qishloq guruhi. Eski shahar borganda. Biz ham sekin-sekin shaharli bo'lib ketamiz. O'zi hamma zvezdalar birinchi qishloq bo'ladi. Keyin shahar bo'lib ketadi-da. Bular menimcha ani falsh kulgi qarsaklar bo'lsa kerak bular. Bular mana zo'r-zo'r guruhlar bor-a, qiziqchilar bor-a, shularda konsertlarda saltalar otib kul beradi-yu. Mana yerlarga yotib kul beradi-yu. Shular mashlar bo'ladi. Ana. Qo'shiq aytasmi? Bitta qo'shiq eshitamiz, keyin javob beramiz. To'g'ri, bitta qo'shiq aytamiz, keyin ikkinchilarga o'tamiz. Birinchi qo'shig'imiz yaqinda mana bittasiga pul berdim. Yaqinga mana 3 yil bo'ldi. Olamga yuribman. O'sha odamga bag'ishlanadi. Aka, pulni olganingga 1 oy bo'ldi. Ey, to'g'a. Undan bundan pulni olib, geroy bo'lding. Yasha, to'g'a. Jahlimni chiqargan olov o'tmisan-e? To'g'a. Pulimni bermay yuribsan nima? Ey, cho'rtmisan-e? Sen ham cho'rt ekansan. O'rtasidan kelsibsan, u cho'rt kesar deyapman-da men. To'g'a yashang. Rahmat, rahmat. Bo'ldi, yetadi. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Ikkinchi qo'shiq o'tamiz, bo'ldi. Yeb qo'ygan bolani qo'shig'i. Hozirgi Hani bo'lsam, mashina o'tadan olasan. Uchiradi menga bitta biz yana. Qo'yog'ida yegim keldi jiz yana. Anig'ib qo'yganga o'xshayman ona. Bo'lasiz endi qaynana. Bu nishantaj dedilar hoyma-hoy. Atog'a. Akalari kachuk-kachuk deyla voy. Voy voy. Akasi otasidan ham kurtoy. Onasi ekan bilatnoy, tez kunda to'y bo'ladi. Bo'lmasa dadasi meni so'kadi. To'yimizda hamma o'ynab kuladi. Siz duolar qiling tog'a. Iloh amin. Ha, iloh amin. Tog'a yediraylik, yeb qo'ymaylik. Olaming Alloh akbar. Rahmat, rahmat. Keyingi qo'shig'imiz. Otaga menga qaranglar. Botir akaning quloqiga qarab esimga tushib ketdi. Hozirgi qo'shig'imiz quloqlarga bag'ishlanadi. Yo, sizning quloqingizga o'xshar ekanda. Spark o'tar, Damaslar o'tar, Matiz o'tar, Kamazlar o'tar. Lekin hech qachon chiqmas yodimdan. Berkinib yotishlaring, videoga olishlaring, gayga sotishlaring. Lekin hech qachon chiqmas yodimdan. Sening bu ishlaring, kazyo'llik qilishlaring, soqqa ishlashlaring. Lekin hech qachon. Ya to'g'risida mashinani oldim, mashina minib yuribman, lekin mashinadan shtraf qimmatga tushib ketyapti oxirgi paytlar odamlar. Tog'a, tog'a, o'zidan videoga olasiz-ku. Ha, bo'sh vaqtingizda kamera sekretsan. Odam unaqa sharmanda qilma. O'zingiz quloq ekansiz. O'sha videoga olganlarni videoga olaman. Kazyo'llikka kirmaydi bu. Yo'q, kazyo'l bo'lgandan terpila bo'lgan yaxshi-da. Bo'ldi, ketasizmi bo'ldi? Qarsaklar. Bo'ldi, ketaman. Navbatdagi qo'shiqni aytaman, ketaman. Ahrana. Hop, Ahrana abet qilyapti. Tog'a e'tibor bermang. Kichkina ovqatini yeb olsin. Bostaylang, bostaylang. Bo'pti, navbatdagi qo'shig'imiz bilasizlar-a, bizi boksyorlarimiz bor-u. Raqiblarini oxirgi paytda jangga tushsa, bit turib aptini anjonga qarab to'rayapti-da. To'g'rimi? Qattan bildiz. Men ham anjonlimanda. Marojnaning haqida keldimi? Marojnaning haqida keldimi? Tashqarida bor, biznes bor, qo'shimcha biznes. Andijon marojnalari. Hop, navbatda. O'sha bir rub nokaut bo'lgan o'sha bokschini biz bokschimizga qarab turib aytgan qo'shig'i. Ko'kka boqib yulduz sanayman. Ha, voy voy. Goha kecha kunduz sanayman. Ko'kka boqib yulduz sanayman. Yashar. Goha kecha kunduz sanayman.
men teni adidim, men teni adidim. Tog'naman yo'llar qarayman. Hey! Stop, nima deyapsiz? O'zingiz tushundingizmi nima deganingizni? Sen ham biz bokschilarni aperkotlardan yegin nima deyotganingni bilmay qolasan. Tog'am ham qasak, tog'am ham. Rahmat. Bo'ldi, bo'ldi. Oxirgi qo'shiq kursini davom ettirishimiz kerak. Yomon tixir bola ekansan-da sen lekin. Bo'ldi, mana shu oxirgi qo'shiq. Ye, meni birov chiqarmagan. Raddonda ham suyunch olish olmagan meni tug'ilganimda uydagilardan. Oxirgi qo'shig'imiz, mana o'qish mavsumi yaqin, abituriyentlar bor. Ba'zi birlar shu noto'g'ri yo'ldan ketib, bir akamiz o'g'lini o'qishga kirizaman deb bittasiga 10 ming dollar berib, keyin o'sha 10 ming dollarga yeb qo'ygan odamni qo'shig'i. Ha, tog'a o'zingiz yeb qo'ygansiz-ku. Ey, hozir pulingni bermay qo'yma, senlar ham yeb qo'ysanlar hozir. Yo'q, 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 tog'a jon. Qani bo'lmasam ketdik. O'chirilgan telefonlaring, xato ekan manzillaring. Aka menga ishoning degan qulog'imda dur lag'monlaring. Bo'ldi sabrim oshirma, davlinamni toshirma. Qo'zg'ab asablarimni uxlatdim deb shoshilma. O'zi sezib turibman, atay qochib yuribsan. Qo'limdagi qog'ozni netay ko'rmay yuribsan. Bor, bor, tilxating bor. 10 ming dollar olgansan, bor, qayerga borsang bor. Hatto og'ajonim, og'ajonlar. Davlat. Agar yana baland chiqsa, odamlar ketib qolardi. Hatto. Qora mora qilib, g'ayrilik yo'llar bilan yurmasdan, mana shu barcha bizni ko'rib turgan abituriyentlar, o'zingizlarning kuchingizga ishonib, o'qishga topshiringlar, albatta kirib ketasizlar, super kontraktga, rahmat. Hatto. Bo'ldi, yetadi, rahmat. Qo'shiqlarni ham zo'r etdingiz. Endi yomon sen. San'at tushunmaydigan bola ekansan, ey. San'atni s harfini ham bilmas ekansan. Hammasini bilaman. San'atkorni umuman bilmas ekansan sen. Bojiyanlar to'y bormi? Yo, yo, to'y yo'q, to'yxona bor. To'yxona bormi? To'y bo'layaptimi shu yerda? Ha, to'y bo'layapti. O'shaqa kiramiz. To'yga hech kim aytmagan-ku bizani. O'zi birov bizni to'yga aytmagan. Biz aytilmasdan kirib, bitta bosamiz, soqqani qilib chiqib ketamiz. Yubaya biznes qarasha, rahmat. Ketdi, ketdi, to'g'a. To'g'a, qani yuring. Qani yuring, to'g'a. To'g'amga qarsanglar. Yo'q, to'g'a, yo'q. Rezidentlarimiz Ochilbek Hamidov, Jasur Dostonov, Javohir Jamilovga guldiroz qarsagilar. Osmonda qushlar uchganda, solinib kelgan cho'g'larda, olqis qo'shig'in aytganda, yo'llarga qarang, yo'llarga. Ajoyib mehmon tashrif buyurdilar. Rejissyor ekanlar, bu yerda aktyor aktrisalaring bormi dedilar, zo'rlari bor dedim. Hozir men chiqib bir o'zim sinab ko'raman dedilar. Zo'r odamdi shunchalik. Guldiroz marhamat rejissyorimiz ajoyib. Tak, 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 stop, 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 stop. Tak, tak, hamma yig'ildimi? Xo'sh, hamma yig'ildimi? Hamma ketami? Xo'sh. Nima qilyapsan? Ha, suyangan tog'imga urilyapman. Qani suyangan tog'ing? Peshanamda. Ha, xo'sh, hamma yig'ildimi? Majlisni boshladik unda. Xo'p. Qanaqa majlis? Ha. Ha, bular aktyorlar bular. Ha, bular aktyormi? Bular aktyor. Asak kim? Men assistentman. Ha, men kim? Siz rejissyorsiz. Men rejissyorman. Rejissyorsiz. Men kino olaman. Siz kino olasiz. Men kino olaman. Men kino. Unda aktrisa top, tez bo'l. Aktrisa kerak. Chiroyli aktrisa bo'lsa. Chiroyli bo'lsin. Zo'r aktrisa bo'lsa. Chiroyli bo'lsin dedingiz. Ha. Ha, desam mana shu qiz chiroyli. Mayli, kemaga bo'lsa ham chaqiraveraman. Qani marhamat. Qani marhamat. Oo. Na qadar go'zal. Na qadar ajoyib. Na qadar chiroyli. Qo'shpiring. Manzara chiroyli. Zo'r manzara topsan. Ha, lekin sen yaxshi. Endi aktyor top, aktyor. Bizga aktyor kerak. Yaxshi bo'lsinmi? Zo'r bo'lsa. Bo'ldi, xo'p. Eng yaxshi aktyor bo'lsa. Bo'ldi. Aka. Aka qani chiqing, chiqing, bo'l, bo'l, bo'l. Aynan mana multfilmlarda o'ynagan qarindoshlar. Oo, mana. Multfilm aktyori mana, mana. Haqiqiy mana o'ziga ko'z qo'ygandek. Oh, oh, chiroyli. Ajoyib. Dekoratsiyalar zo'r. Ha. Faqat bular yaxshi. Butikimizga xush kelibsizlar, nima olasizlar? Ma sotib olasiz. Qanaqa butik? Siz olasiz, kino olasiz. Men kino olamanmi? Kino olyapmiz. Bular kim? Bular aktyorlar. Aktyorlar, san kim? Assistent. Men kino olyapman. Rejissyor. Men kino olyapman. Men kino olyapman. Onam kino olmaysan deyapti. Unda boshladik, bachkana qilmaylik. Xo'p, davay. Sizlar sevishgansizlar. Sevasiz, qani, ketdingiz. Juda bir bilasizmi? Yo, stop, stop, stop. Qarang, siz sevasiz. 40 yildan beri sevasiz. Yoshingiz nechida? 30 50 yildan beri sevasiz. 50 yildan beri yetisholmayapsiz unga, tushunyapsizmi, ha? Mana, mana bunaqa bo'ladi. Jonim, men seni sevaman. Seni shag'la ko'zlaring,
Men o'ziga ro'maylagan. Manyeraga gapni, ha, manyeraga. Xuddi mashtaqa. Mashtaqa. Bo'pti, o'rta. Zo'r o'ynaymiz, bo'pti, gaplashamiz, bo'pti. Xo'p. Bo'pti, o'rta. Voy, kinochi? Ha, kino olyapman. Biz kino olyapmiz. Ammo o'qimaganman-ku. Hozir o'qimaganlar olyapti kinoni. O'qimay turib, men kino olaman. Ha. Ko'pachkini qilyapmiz, qani boshlaring. Qani, xuddi o'shanda. Yaxshi o'ynang. Mana sochlaringizdan 50 beryapti. O'ynang. Men seni sevaman. Dumbel. Men seni. Dumbel, dumbel. Bilasizmi? Men seni. Yo, menga o'xsha, menga o'xsha. Men seni sevaman, jonim. Men seni sevaman. Yo, yo, men seni sevaman. Nega unaqa manyerada? Ha, marijorman bu yerda. Voy, men pulni berganman. Aktyor endi realni o'ynash kerak-ku, real holatda. Real bu, hozirgi real. Men sevaman demayman-ku, to'g'rimi? O'ynash kerak. Qo'y bering, bitta o'ynasin. Ishonmasa-chi? Bo'lsa, aktyorni qo'y beringlar-da, o'ynashsin, to'g'rimi? Xo'p, bo'lmasa siz o'ynang. Keyin gaplashib olamiz-da. Mayli, xohlaganda o'yna. Rasoti bor-da bosh qahramon. Mayli, o'ynasin, o'ynasin. Mayli, ketdik, do'g'ri. Qaysi musiqaga o'ynaydi? Lezginkaga o'ynasa? Ha, lezginkaga qani ketdi. Qassa. Ayyo, nimaga o'ynayapsiz? Qalmay o'ynayapsiz, bular o'ynash kerak. Ha, bular o'ynash kerak. Qani ketdi. Juda ko'p kutdim shu kunlarni. Ayta olmayman sizga bu dardimni. Sizni sevishimni. Pasha yomon ko'payib ketdi. Mashada ssenariy o'zgartiramiz. Bezori top. Bezori. Bezori kerak. Bezori bo'lsa. Mana ko'rinish aytib turdi, g'irt bezori. Oo, mana mana bezor. Ana. Ana, ana, ana. Ana. Mashada action bo'ladi. Oho, mana bezori. Ha, turib oling. Aha. Dumbel. Dumbel. Bilasizmi? Ha, eshitaman. Stop, stop, stop. Siz kimsiz? Men xalaqit berasiz bu yerga. Bu kim? Bezori bu. Bezori bo'lsa chiqib keting bora. Bezorni ko'chada qiling bezorlingizni, ya. Yo'q, voy. Men bular bizishim kerakmi? Ha, bular rolda. Vazifami? Ha, bu aktyor. Aktyor. Ha, biz nima qilyapmiz hozir? Kino olyapmiz. Ha, kinomi? Kino. Ha, davay kino olinglar. Amarisonmi? Ha, rejissor. Qani, unda siz bezor bo'lib kirasiz, tushundingizmi? Men aytaman, kirasiz. Qani, dumbel. Dumbel. Juda bir ajoyib kun, to'g'rimi? Stop. To'g'ri. Jimmy, Jimmy. Aja, aja. Jimmy, Jimmy. Maqlepa. Jay Amerika. Bezor almashtirsak bo'lmadimi? Yo'q, bezor kirish kerak-ku. Menga ergashyapsan. Bilmadim. Qani, ketdi. Bezorni kirishdan. Ismingiz nimaligini bilasizmi? Ha? Ismingiz esingizdan chiqmadimi? Ismim mana Oybek. İkinci ismim Botul. Boshqatdanmi, o'ylaymanmi? Ha, ketdi boshqatdan. Sevgi Isxor? Sevgi Isxor. Men Sevgi Isxor xonman bu kishi. Kelyapti. Men o'zim aytaman. Dumbel. Dumbel. Ketdi. Sevgi bu bir ajoyib tuyg'u, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Ya, stop, stop, stop. Siz bezorisiz, bezorisiz. Bezor qilib tashlashingiz kerak. Mana, mana kelasiz, kelib. Kitobing bormi? Ruchkang bormi? Qog'ozing qani? Deyishingiz kerak. Tushundingizmi? Ya, bu bezori bo'lsa, kitob so'raydimi? Ko'rib tursan, kitob ham ruchkam yo'q bo'ladi. Hozirga shu o'qimaydi. Bular kitob o'qimaydi, yoshda kitob o'qimaydi. Ha, tushundingizmi? Qani, ketdi. Dumbel. Ha, dumbel. Motor. Motor, kamera, stop. Stop. Motor, kamera, stop. Stop. Boshlanglar. Yo, dumbel, dumbel. Начали. Uchrashdik. Uchrashdik. Daftar, kitob, ruchka bormi? Bormi sizda daftar? Qara, daftar, kitob, ruchka bormi? Voy, qatib turasan. Voy, turman, qara, qatib turasan. Hey, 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 to'xtang, to'xtang. Stop, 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 stop. Bilasizmi qancha kutganman sevgi sizga? To'xtang, to'xtang, to'xtang. Stop, stop. Ha, mana shu yerda ssenariy o'zgartiramiz. Demak, siz bezor bo'lasiz. Sizlar sevishgan o'yinchilar. Yo, sen noto'g'ri bo'lsan. Rahmat, noto'g'ri. Kechirasizlar, kechirasizlar. Endi bu bezori bo'lsa, biz sevishgan bo'lamiz. Yo, endi men. Mayli, sizlar sevishgan bo'lasa, siz chiqib keting. Chiqib keting. Keling, bular rejissyor bo'lsin, siz chiqib keting. Nima, nima? Stop, stop. Bu yaxshi aktyor. Yaxshi aktyor, unda siz chiqib keting. Siz sevishgan bo'lsa. Stop. Ha. Bu akam yaxshi aktyor. Unda siz chiqib keting. Ey, stop, stop. Turing joyingizga chiqib keting. Siz chiqib ketaveradimi? Yo. Indamasa, turing joyingizga. Yo. Uzr kechirasiz, assistentmanda. Yaxshi aktrisa. Yaxshi aktrisa. Shuncha yaxshi aktyor, aktrisa bor ekan, nima kino rivojlanmayapti? Men qayerdan bilaman? Bor topdi. Kimdir ketish kerak, siz chiqib keting. Indamay turasiz. Orqada kimdir gapiryaptimi? Qash uchyapti. Ha, yaxshi. Voy, mendan kattalar yo'q. Bular osiy ichibsizmi? Biz rejissyor bo'lib o'zimiz osiy ichibmiz. Bo'ldi, action bo'ladi. Boyagi holiga qaytamiz. Siz bezor bo'lib kirasiz. Bezor bo'lib kiraman. Yordan kirasiz. Sizda kuchingiz yetmaydi. Siz qutqarib qolasiz. Ssenariy qalay. Shundoq ham shunaqa bo'lyapti. Ha, qarang, sizni uradi qo'ldan. Men botanikman shunda, to'g'rimi? Sizni uradi, yiqilib tushasiz. Sizni urganda qo'ldan ushlab, bir musht berasiz. Bo'ldi, zo'r. Tushunarlimi hammaga? Endi mana, oxirgisi, diqqat. Jim. Jim.
Mayli, unaqasi bo'lib turadi. Qanaqadir bel. 1 2 7. Men qo'rqoqman, to'g'rimi? Jam dedi. Hozir, hozir, hozir. Bunday qarab olgan. Qarab olgan deb. 1 1 2 7. Ket. Charchamadingizmi? Yo'q, charchamadim, sizchi? Uzoqdan siz. Yigitcha. Daftar, kitob, ruchka bormi? Bir minutga qarab. Urmoqchi bo'lasiz, urmoqchi bo'lasiz. Siz endi urasiz. Ana! Bo'ldi, bu tugadi bu shunda. Tugadi. Stop, olindi. Rahmat. Yes. Stop, stop. Endi. Endi menga nima beradi? Endi sizga 6,5 yil berishadi. 7 yil beradi. Nimaga? Ha, bunaqa kinoganaga yetib beradi-da. Ha, to'g'ri. Xo'p, hamma kameralardagi fleshkani olib, kompyuterga tashab, format qilib. Nimaga o'chiramiz? Qamalish xohlaysanmi? Yo'q. Unda ketdik. Botirxon Imomxo'jayev. Oybek. Dildiroq Zakirova. Zakirova, qarsaklar, shaxsiyatlar. Hamdo Hamidov Ochilbek. Onaga qarayman sochlarimni, chiroyli tarayman. Ozgina hayajonda soatlarni sanayman. Ko'rganda balkim yoqib qolar u qiz menga ham. Tabiiyki men ham unga juda juda yoqaman. Men bilan bugungi ajoyib ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Tashrifinglar uchun kattakon rahmat.